assalomu alaykum hamma hammaga bugun sizlarga instagramda topga chiqishni o'rgatmoqchiman buni ko'pchilik pulga sotmoqda lekin men tekinga o'rgataman hammasi oddiy unda videomizni boshladik birinchi bo'lib mana bu hamma bilsa kerak video qo'yishni shunisiga bosamiz keyin bu yerdan xohlagan bitta videoni tanlaymiz masalan ayolni figurasiga emas iymoniga qara erkakni puliga emas bosamiz bosamiz asosiy yeri shu yerda hamma to'g'ri videoni joylaveradi lekin aa, bu yerga nima deydi tag yozish kerak hamma topga chiqishga bog'liq tag yozish masalan qanaqa bo'ladi tek hozir ko'rsatib beraman mana reshetka bilan panjara bilan yoziladi shuna qilib yozib ketaveramiz heshtelarni qancha ko'p yozsak shuncha nima deydi topga chiqishi oson bo'ladi keyin ikkinchi qiladigan <laughs> ishimiz mana bu ad loa locationni ustiga bosamiz bu yerdandeb qidiramiz va mana birinchi chiqib keladi shuni ustiga bosamiz va e, do'stlar bo'ldi sharikni e, ustiga bosamiz lekin bu video manda qo'yilgan shuning uchun bu videoni qo'ymayman просто sizlarga ko'rsatib berish uchun mana hamma videolarim topga chiqqan накрутка yoq xohlasanlar man bu yerda to'pga chiqishni tekstba yozib qo'yganman подписка tashlash esdan chiqmasin sog' bo'linglar salomat bo'linglar kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin